Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Hozirda 2020-yilda ota-onalik baxtiga sazovor bo'lgan o'zbekistonlik mashhurlar haqida ma'lumot beramiz. Marhamat, tomosha qiling. Aktrisa Zarina Nizomiddinova 2020-yilning aprelida 2-chi marta onalik baxtiga erishdi. Chaqaloqqa Said Umar deb ism qo'yildi. Hozirda oilasi bilan Rossiyaning Moskva shahrida istiqomat qilayotgan Lola 2020-yilning iyul oyida 3-chi marta ona bo'ldi. Xonanda qizalog'iga Aisha deb ism qo'ydi. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevning katta qizi Milliy mass mediani qo'llab-quvvatlash va rivojlantirish jamoat fondi vasiylik kengashi raisi o'rinbosari Saida Mirziyoyeva o'g'illi bo'ldi. Bolakayga bobosining sharafiga Shavkat ismi qo'yildi. Davlat boshqaruvini modernizatsiyalash va elektron hukumat masalalari bo'yicha mutaxassis SmartGo Consulting kompaniyasi ijrochi direktori, bloger va jamoatchilik faoli Aziza Umarova ham 2020-yilda qiz farzandli bo'ldi. Chaqaloqqa Oysara deb ism qo'yildi. Faryod, Devona, Uqubat va Aldangan ayol filmlardagi rollari bilan tomoshabinlarga yaxshi tanish bo'lgan aktrisa Jamila G'ofurova 20-sentyabr kuni 2 qiz farzanddan keyin o'g'illi bo'ldi. O'zbekiston futbol terma jamoasi sardori Odil Ahmedov 21-fevral kuni 4-chi marta ota bo'ldi. Uning oilasida qiz farzand dunyoga kelgan. Taniqli aktrisa va dizayner Shahzoda Muhammedova 2020-yilning 22-aprel kuni qiz farzandli bo'ldi. Qizchaga Milana deb ism qo'yildi. Xonanda Shohruxxon va aktrisa Asal Shodiyeva 2020-yilning sentyabr oyida o'g'il farzandli bo'ldi. Yulduzli juftlik chaqaloqqa Muhammad Yusuf deb ism qo'ydi. Nihol mukofoti sovrindori Malika Egamberdiyeva 2020-yilning 11-noyabr kuni qiz farzandli bo'ldi. Xalq deputatlari Chilonzor tuman kengashi deputati sifatida faoliyat yuritayotgan Shohruh rapper 2020-yilda 3-chi marta ota bo'ldi. Aktrisa Sitora Alimjonova ham 2020-yilda ilk marta onalik baxtiga sazovor bo'ldi. U o'g'il farzandni dunyoga keltirdi. Chaqaloqqa Muhammad Amin deb ism qo'yildi. Qarab-qarab, zinama-zina, so'ra-so'ra kabi hit qo'shiqlar ijrochisi xonanda Umar Shamsiyev o'g'il farzandli bo'ldi. Chaqaloq xonandaning 4-chi farzandi. Taniqli xonanda va aktrisa Madina Mumtoz 2020-yilning yozida 3-chi bor onalik baxtiga sazovor bo'ldi. U o'g'il farzandni dunyoga keltirdi. Xonanda Shahzod Murodov ham 2020-yilda o'g'il farzandli bo'ldi. Kanalimizga obuna bo'ling va yangi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqchani bosishni esdan chiqarmang. Fikr hamda mulohazalaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Kanalimizdan esa uzoqlashmang.